Qadrli yurtdoshlar, ayni vaqtda men uchun qadrli bo'lgan bir insonning yonidaman. 3 yil tarbiyalab bizga ozmi ko'pmi o'z mehnatlari singan Gulchehra opamning yonidaman. Assalomu alaykum Gulchehra opa. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Va nihoyat 8 yil deganda Gulchehra opamni ko'rishdim. Hozir yurilikka kelguncha Gulchehra opam ozib ketdimi ekan, qanaqa ozib ketgan, qanaqa tanilganman deb o'ylab kelayotgandim. Ozibmanmi? Yo'q, lekin o'sha oldingidan chorib ketsiz, lekin yosharibsiz. O'zgarish yo'qmi? 8 yil bo'lgan bo'lsa, siz Allohga shukr. Ko'rishmaganimizga o'zgarmagansiz. Gulchehra opam bilan Termiz davlat universiteti qoshidagi 3-sinf dinov akademik litseyda tanishganman. Litseyda yotoqxona bo'lardi, yotoqxonada turganman va Gulchehra opam bizda yotoqxonada tarbiyachi bo'lib ishlardilar. Har kuni ertalabdan eshikda mana shunaqasiga uyg'oninglar, bolalar, podyom deb baqirardilar. Biz baribir uyg'onmasdik, lekin o'sha 3 yillik hozir xotiralarni eslab o'tiramiz. Gulchehra opa. Shu 3 yil ishlaganimga juda ham Xudoga shukr qilaman. Mana shuncha o'g'illarim, qizlarim ko'p. Xudoga shukr, hammasi telefon qilib turishadi. Hech ham unutmayman. O'sha davrlar umrimda oxiri umuman unutmasam kerak. Zo'r davrlar. Shu o'sha mana shu litseyda oldin o'tib ketaversam, yuragim o'zi shunday jumbishi kelaveradi-da, nima bo'lib ketaveraman, nima qilib ketaveraman. Hozir o'zim ham mashinasiga keldim. Kelishda ko'rdim, juda ham chiroyli bo'lib ketgan atroflar, yangi uylar qurilgan, yo'llar remont bo'lgan. Bizning davrimizda chang ko'chalar edi, paxtazorlar edi, paxtaga chiqardik. O'sha yotoqxona, lekin yotoqxona zo'r davr.